Odil aka, mana molimizni 3-chi, 4-chi qoringa 4 tala sasuvga ham yaxshi. Mol yo'sh tepmaydi. Bu yoqdan ham bu yoqdan ham shoxsa bo'laveradi. 17-ta, 17-tadan oshiqroq sut bergan. Malini 15-taga qilib olursin. 16 yarim. Mana 16 yarim so'rovimizga kelishadigan joyi bor. Oq-oqida, qorasi qorada. Mana molimizga kichkina mol emas. Chuqurroq joyda turibdi-da mol. Hatto kichkina mol emas molimiz. Bu basti yaxshi. Yerga yopishgan yapalog'idan. Yomon emas. Mana ko'ringlar. Toshkent shahar Yashnobodda mol. To'g'ri kelsa kelishtirib beramiz 16 yarim so'rovimizni. Ko'ringlar. Xohlasa keyingi oilaga tug'ib qoladi o'sha. Masha. Masha.